Dostlar barchaga salom. Mana paxt Jizzax paxtakor dagi sexdamiz. Gazoblok chiqaradigan i shlakoblok chiqaradigan bu tomonda shlakoblok. Mana bu yerda gazoblok. Ko'pchilik so'rashgandi, shu narxlarini chiqaring. Gazoblok, penoblok. Bu yerda penoblok yo'q ekan. Faqat gazoblok bilan shlakoblok. Buning farqi shunday ekan, gazoblok chidamliroq i qimmatroq yuradi penoblokka qaraganda. U gazoblokni tashqi fasadlarga ham ishlatsa bo'ladi. Suv teksa, короче, chidamli ekan. Penoblok tashqariga bo'lmas ekan, короче, specialistlar aytishdi menga. Tashqi devorlarga mana shu gazoblok yaxshi ekan, chidamli ekan. Dostlar, kimga videolarım foydali bo'layotgan bo'lsa, tagida kommentariyaga yozib qoldiring. Qanaqa videolar xohlaysiz, nima haqida, ularni ham yozasiz, fikringizni bildiring. Qo'ldan kelgancha endi olamiz. Hali professional bo'lmasak ham, endi sekin-sekin ijodiy yuryapmiz-da mana. Sekin-sekin deydi-ku o'zbekchilikda. Qarang, shunaqa do'stlar. Do'stlar, kanalni kuzatib boring, like bosing, podeshkada bo'lingizlar, zemlaklar, hammaga salom. Dastavkasi ichida kubi shunda 460 ming bo'lsa, xohlagan razmerda qilib beraverasizlar, to'g'rimi? Keyin nomeringizni ayting, men keyin pastga yozib qo'yaman, hozir saqlanib qoladi. 99lik 603 88 38. Bo'pti, xo'p. Do'stlar, mana bu yerda hozir egasi aytdi. Bu kubiga qarab narxlanar ekan. Kubi 460 ming. Xohlagan razmerda qilib beraveradi, u sizni xohishingizga qarab. U donasi masalan nima qilinmas ekan bu yerda, hisoblanmas ekan. Bir kubida nechta? U xohlasangiz mana 10lik qilib 3 ta chiqarishingiz mumkin 30 dan. Xohlasangiz masalan 15lik chiqarasiz. U sizni xohishingizga qarab chiqarilaveradi do'stlar. Hozir bu yerda upakovka qilib qo'yilgan. Kelib mana shu paxta ko'rdi, o'zlaringiz zakaz qilib telefon nomerdan pastga yozib qo'yaman. Katta joy ekan. Mana do'stlar. Bu yerda, bu yerda katta joyda chiqarishar ekan. Endi mana bu yerda shuni yonida shlakoblok ham bor, mana ko'rib turibsiz, ishlab chiqaryapti. Buni ham hozir bilamiz narxini, qanday chiqarilishini. Sifati ham yaxshi buni. Bir xillarinda qiyshiq mishiq bo'lib yotadi, buni kuchatka ekan. Sen Qardayevlardansanmi deyman? Siz qayerdansiz? 29dan. Ha, shu yerdanman. Aytdim tanigan deb. Mana do'stlar, qo'yilish jarayoni, mana bu apparat qolib ekan bu. Короче, mana bu yerga betonni to'kadi. Mana bu tushib bosar ekanda. Endi siljitib quyib ketaveradi. Apparatning o'zi 45 million turar ekan. Qolipi, mana bu vibrator aralashma. Paxta ko'rda? Ha, shu yerda. Bu nech puldan endi bu narxi? 2500. Tushunarli. Do'stlar, mana.
Dostlar, garaj mana xohlovchilar shlaka blog ham bor, gaza blog ham bor. Mana shu o'zimizni paxtakorda chiqarishyapti. Bemalol zakaz berib olib ketishlaringiz mumkin bo'laveradi.